Yashang. Dushmanlar yonib ko'mircha bo'lsin. Bu brasletcha qo'limga uyilib qoldi, kavobsinjon. Nasib qilsin. To'rtkunlik keling, dushmanni qaydan topdi? Ovsini bor-ku. Qulog'ing og'riyaptimi? Bu ko'cha og'riydi ona. Choynakni zanjirini qaysi tentak oldi, a? Ovsin, yuring, parkka boramiz. Ovsinjon, siz boravering, biz Qo'ydiv orollariga boramiz. Balki Moldiv orollaridir. O'shada. Eshitdingizmi? 2 oydan beri onasinikiga bormang, Moldivga balo bormi? Bu molxonani Moldiv deydi. Ovsinjon, ochilib ketibsizmi? Ay, bu ovsinlar bir birini maqtayapti. Ochilib ketibsiz degani ayollarning tilida oldin badbashara eding degani. Ovsinjon, bir yag'ir qo'llaringiz bilan toza kiyimchalarni yuvib bering. Hozir yuvib beraman. Ovsinjon, idishlarni yuvib qo'ysangiz bo'ldi. Bu ikki qat. Oldin tug'ib olsin, keyin qiladi. Ha, hali sen tug'ib olgin, ko'chib ketguningcha tug'aman. 500 minglik makiyaj suvga oqib ketdimi? Manday tabiiy chiroyli qiz bo'lsangiz bo'lmaydimi, ovsin? Nima shikoyat ekan bemorlarimizda? Voy, bir birini ishiga burnini suqadi. Shularni burnini kalta qilib berasizmi? Bo'ldi, xudo xohlasa, uzunligini qisqartirib, katta bo'lsa kichikroq qilib, qiyshiqlarini to'g'irlab, birato'la nafas yo'llarini ham ochib beramiz. Rahmat, doktor. Arzimaydi, sog' bo'linglar. Oyijon, burundiqlarga o'xshab qoldik-a? Nuqta taqqan eshakka o'xshadilaring. Yur.